Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Sezib turganingizdek, bugungi mavzuimiz qahramoni mashhur Jason Statham bo'ladi. Statham 1967-yilning 26-iyul kuni Angliya shahrida tug'iladi. Statham oilada ikkinchi farzand. Uning otasi muntazam ravishda sport bilan shug'ullangani uchun, sportni yaxshi ko'rgani uchun farzandlarini ham xuddi shunga qiziqtirgan. Statham yoshligidan suzish va kickboxing bilan shug'ullangan. Bundan tashqari u futbolga ham qiziqqan va vaqti-vaqti bilan futbol ham o'ynab turgan. 1988-yil Statham suzish bo'yicha Buyuk Britaniya terma jamoasiga qo'shiladi va u yerda 10 yil faoliyat yuritadi. Jamoani tark etmasdan oq Stethamni sport kiyimlari modelligiga taklif etishadi. Sport promotionga. Jason yoshligidan oq nafaqat sportni, balki ko'z bo'yamachilikni ham yaxshigina uddalagan va aynan birinchi rolini shuning uchun qo'lga kiritgan. Bu haqda Jasonning o'zi shunday dedi. Mendan soxta tillalarni sotishni so'rashdi va men buni qoyillatdim. Rejissyorga pastkash aktyor kerak edi va uni menda ko'rdi, dedi Statham. I'm made in Italy, hand stolen in Stepney, one price, £10. Wasn't expecting a fucking rainforest. You wanna knock him out? You knock him out. What the fuck is it? Garchi ko'plab salbiy rollarni ijro etsa-da, Stethamni kino olamida juda yaxshi ko'rishadi va e'zozlashadi. Ha, Stethamning omadi bor. Silvester Stallone esa u haqda shunday deydi. Uchta eng yaxshi ko'rgan aktyorim bo'lsa, ulardan biri shubhasiz Jason Stethamdir. 2010-yil suratga olingan Chegarasiz filmida Jason Statham bosh rollardan birini ijro etadi. Hech kimga sir emaski, bu filmning yaratuvchisi Silvester Stallonedir. Jason Stathamning shaxsiy hayotiga keladigan bo'lsak, 1997-yildan Kelly Brook bilan 7 yil mobaynida sevishadi. Keyinchalik Sophie Monk bilan, keyinchalik esa 2006-yilda Alex Zosman bilan ko'risha boshlaydi va nihoyat 2010-yilga kelib Victoria's Secret'ning modeli bo'lmish Rosie Huntington bilan sevishadi va 2016-yilda ular birga yashasha boshlaydi. Va nihoyat 2017-yilda ular farzand ko'rishadi. Bir o'g'illi bo'lishadi. Ayni damda Statham Beverly Hillsdagi narxi 13 millionlik hovlisida turadi. Stathamning boyligi 70 millionga baholangan. U mashinalarni yaxshi ko'radi. 6 dan ortiq qimmatbaho mashinalarga ega. Jason har bir roli uchun 13 milliondan 15 milliongacha gonorar oladi. Kinodan tashqari Jason reklama va restoran biznesi bilan ham shug'ullanadi. Ulardan ham yaxshigina daromad oladi. Jason haqidagi ma'lumotlar shulardan iborat edi azizlar. Kanalim yangi bo'lgani uchun biroz qo'llashinglarni iltimos qilib so'ragan bo'lardim. Podpisatsiya va like tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani bosishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.